bugungi top ovozingni yop. Muomillarni to'g'rilamasang ahvoling xarob. Bugungi to'g'rilagan xatolaring ertaga yangilanadi ko'p qilgin savol. Hattoki olmasang savolingga javob. Ajralib turish uchun ajratib bilgin qoradan oq. Mana shularning hammasi bo'lar mehrgi yo'q. Hamma o'zi o'zicha big, o'ziga big, yeah big. Qidirmagin mano, bilaman, aqlingda ajoyib bu g'aroyib bu narsalar.